Akamiz Surxondaryodan Toshkentga taksi qilar ekanda. Bir kun to'rtta odamni olibdida, yo'lga chiqib. Oldida o'tirgan bobo 70 lardan oshgan bobo ekan. Yo'lda ketayotganda boboni mazasi qochib qolibdi. Boyagi shopir aka ko'p bansalarga to'xtabdi, ko'p aptekalarga to'xtabdi, yo'llarda to'xtab boboga yordam beribdi. Har bir viloyatda bansalarga kiribdi-da. Uchta klient aytibdiki, "Aka, bu boboni shu yerda tashlab ketaylik. Yaqinlari, o'g'illari kelib o'zlari olib ketadi. Ko'p vaqtimizni yo'qotyapmiz, bu sozda qachon Toshkentga yetib olamiz", debdi. Boyagi bobo ham xijolat bo'lib, "O'g'lim, meni shu yerda tashlab ketavering, o'g'illarim kelib olib ketadi", deb aytdi. Boyagi shopir aka ko'nmabdi. "Men hali shu paytgacha taksi qilib yarim yo'lda odam tashlab ketmaganman. Bundan keyin ham tashlab ketmayman. Bobo, sizni o'zingizni manzilingizga olib borib qo'yaman", deb. Va yo'lda davom etibdi. 10 soatlik yo'lga boyagi akamiz 24 soatda kirib ketdi. Boboni manziliga tushiribdi. O'zi 200 ming so'mga договор qilgan ekan. O'sha 200 договор dagi 200 ming so'm pulni olibdi-da, bobodan duoni olib, roziligini olib ketibdi. Oradan vaqtlar o'tibdi, oylar o'tibdi. Boyagi shopir akani akasini o'g'li bir qizni yaxshi ko'rar ekan. Akasi bilan yangasi 5 marta sovchilikka borsa ham qizni bermagan ekanda. "Biz begona joyga qiz bermaymiz, begona joyga qiz uzatmaymiz", deb bermagan ekan. Yangasi boyagi akamiz oldiga yig'lab kelibdi-da, "Yuring, siz ham sovchilikka bir boring, gapga chechanroq